1, 2, 3, 4, 5. Eni 5 metr, bo'yi 4,5 metr bo'lgan Samarqand fason darvozamizni Andijon viloyati Jalaquduqqa olib kelib o'rnatdik. Darvozamizni 1 metr kvadrat 1 400 000 so'mdan chiqarib berayotgandik. Bir oylik aksiyada 1 300 000 so'mdan chiqarib beramiz O'zbekiston bo'ylab. Darvozamizga ishlatilgan materiallar sizlarga qiziqmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. DJ Eastside, macht euch platt, Mann! Remix for you Party Break Slip! Bad, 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 wir gehen steil! Diamant auf meinem Hals, Glanz wie Stahl, Bass zu laut, egal, egal. Diamant on my neck, feel that pain, remix for you, break. Darvozamizga ishlatilgan materiallar: yondonlar 10 ga 10, ikkilik стена, taglari швеллер. Xo'p, ichki qo'rg'onlar 6 ga 4, 1.7 стена. Listlarimizga kelsak, ikkilik, oldi listlar 1.3 dan foydalanganmiz, шумка lik, xudo xohlasa. Kraskalarimizga Devo краска ishlatganmiz, 5 yil garantiya kraskamizga. Kimga shunaqa bejirim, chiroyli darvozalar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqa qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz.